Kulib yuring. Mahbuba qaynonam dedilar. Qani qaynonajonlar, Mahbuba opa, Ismatilla akamizni qaynonalari. Voy, boringizga shukur. Kuyovni yov deydilar, bo'lmagan gap. Kuyovni yov desa yovdek qocharkan, bolam bo'tam desa boladek oldingizga choparkan. Qarang, kuyovlarni payg'ambarlarimiz siylaganlar. Qaynonajonlarni ham gullar bilan siylabdilar. Marhamat. Qo'shnijonlar, Zubayda qo'shnimiz va yon qo'shnijon qo'shni har safar ana shu qo'shnilarimizni xursand qiladilar. Borlariga shukur. Uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shni yaxshi deydilar. Ana shu chiroyli guldastalar siz uchun, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Aziza jiyan. Aziza jiyan, kelasiz. Jiyanlari nomidan Aziza jiyanlari kelasiz. Gulnoza anakondan bor dedilar. Gulnoza opa, keling yonimizga. Ayolga mehr bering, gul bering, vaqti kelsa uyda janjal bo'lmasin desangiz, pachka-pachka pul bering. Pullarni, dollarlarni cho'larkanman, bitta guldastani ham berib qo'ying dedilar. Marhamat. Mana shu gullarday ochilib yuringlar. Xursandmisizlar? Sizlar bundan-da ziyodalarga loyiqsizlar. Sizlarga bir qismatlar akamiz, Allohim ming lak berib qaytarsinlar. Allohim musofir yurtda asrasin, o'zi qo'llab-quvvatlasin. Haloldan topgan